Toshkent viloyatining Zangiota ixtisoslashtirilgan ko'p tarmoqli yuqumli kasalliklar shifoxonasida Taskin nomidagi hospis ochildi. Ushbu markazda onkologik va yuqumli bo'lmagan boshqa kasalliklarning o'tkazib yuborilgan bosqichini boshidan kechirayotgan bemor bolalar davolanadi. Jahon tibbiyoti tajribasiga ko'ra davosiz kasalliklar bilan og'rigan bemorlar uchun maxsus hospislar tashkil etiladi. Bu markazlar og'ir dard bilan kurashayotgan odamlarga sharoit yaratadi. O'zbekistonda ilk marotaba ochilgan bolalar hospisining asosiy vazifasi ham og'ir bemor bolajonlarga g'amxo'rlik ko'rsatishdir. Asosiy maqsad bu hospis markazi to'g'ri yo'nalish ko'rsatish, ota-onasiga ko'mak berish, parvarish qilish va bemorlar bu bolachalar e'tiborsiz qolmaydi va davlat ko'magida bo'ladi. Biz qadam hududlarda ochib sosial ishchilarni o'rgatib mahallada mahallabay ish o'rgatamiz. Chunki ko'plar bilamizki, uyda yotib qolganlar bor. Mana sosial ishchilar uydan havo olib va o'sha ko'mak bo'ladi, yordam bo'ladi. Xodimlarni mana Amerikada o'qitirib keldi, Rossiyada psixologlarimiz o'qib keldi va yangi narsa o'zini samarasini beradi. Markaz 20 ta bemor uchun mo'ljallangan bo'lib, bu palliativ yordam ko'rsatiladigan og'ir bemor bolalarni parvarishlash bo'yicha o'ziga xos birinchi tajriba maydonidir. To be here today at the opening ceremony. O'zbekistonda ochilgan mazkur hospis bemor bolalar uchun kerakli maskan. Shu bois biz bu sohada O'zbekiston bilan hamkorlik qilganimiz va tajribamizni bo'lishganimizdan mamnunmiz. Meni quvontirgani ushbu muassasa faoliyati uchun nafaqat davlat, shuningdek nodavlat tashkilotlar, ayniqsa jamg'arma hamda fondlarning faolligi bo'ldi. Hospisda 18 yoshgacha bo'lgan bemor bolalarning yaqinlari bilan birgalikda muolaja jarayonlarini olib borishlariga sharoit yaratilgan. Bu yerda dori vositalari va xasta bolalarning parvarishi uchun qilinadigan barcha xarajatlar davlat budjeti hamda homiy tashkilotlar tomonidan qoplanadi. Qizim Dilnora 1,5 yildan beri onkologiya kasallik bilan og'riydi. Chetga kelib, mana sharoitlarni ko'ryapmiz. Yaxshi, bizga taskin beradi. Bolalarimiz xursand bo'lishyapti. Hammasi muomalalar yaxshi. Bolalarimizga yetarlicha e'tibor berishimiz uchun hamma sharoitlar bor. Fevral oyida shu bolamni oyog'ida osteosarkoma kasalligi aniqlandi. Bizga ximioterapiya muolajalarini tavsiya qilishdi. Muolajalarni olamiz mana. Bet sharoitlari yoqdi. Buyumizda qanday yursa, betda ham shunaqa his qilamiz. Mazkur bolajonlarimiz tanasidagi dard qanchalik og'ir bo'lmasin, davlatimizning g'amxo'rligi, atrofdagilarning e'tibori va yaqinlarning mehri ularni yanada kuchli va irodali bo'lishiga yordam beradi.